Keling, xizmat. Sizni yaxshi tabib deb eshitgandim. Sizda yosh artiruvchi damlama bor ekan. O'sha damlamani mandan olganingizni ko'chadagilar bilib qolsa, meni yana jazolashadi. Sizni jazolashganmi? Hayotim davomida 3 marta jazolashgan. 1625-yil zindonga tiqishgan. Soqchilarni zo'rga gaplashib qochib ketganman. Ikkinchisi 1815-yil Yevropada qo'lga tushganman. Mehribon ritser meni qutqargan. Uchinchisi yaqinda bo'ldi. 1905-yil zo'rga qutuldim. Haligi kechirasiz-u, o'zi qachon tug'ilgansiz? Men aytishlaricha yomg'ir yoqqan yilda tug'ilgan ekanman.